Sizni nima to'xtatyapti? Charchadingizmi? Doim uyquga to'ymaysizmi? Yoki sizda kuch qolmadimi? Balki vaqt? Siz o'zingiz xohlagan joyda yoki oilada emasmisiz? Hayotingizni o'zgartirishingizga nima xalal beryapti? Mablag'ingiz yetmayaptimi? Nima deb o'ylaysiz? Balki sizni to'xtatayotgan narsa bu sizning o'zingizdir. Sizni faqat o'zingizni oqlashingiz to'xtatib turibdi. Ular sizning miyangizda takror va takror yangrayapti. Chunki siz ular bilan yashayapsiz. Ular sizni atrofingizni qamrab olgan. Tezda ularni to'xtating. O'zingizni ayblashni bas qiling. Atrofingizga butun hayotni shunday yashaydigan omadsizlarni to'plashni bas qiling. Agarda kimdadir Maserati yoki qimmatbaho soat bo'lsa, ularga hasad qilmang. Chunki ular bunga erishish uchun juda ko'p mehnat qilishgan. Ular ham xuddi sizdek, ularga hech kimdan meros bo'lib qolgan emas. Shunchaki ular orzu bilan yashashadi va to'xtashmaydi. Ular har kun o'z ustilarida ishlashadi. Ular bahona izlamaydi, aksincha imkoniyat izlaydi. Ular hech kimga quloq solmaydi. Ular faqat o'z ovozlarini tinglaydi. Shunday ekan, o'rningizdan turingda harakatni boshlang. Siz ko'p o'qiysiz, ko'p narsani o'rganasiz, ammo hech nima qila olmaysiz. Siz qulay vaqtni qidirasiz, ammo u kelmaydi. Hozirdan yaxshi dam yo'q. Bu hammasini boshlash uchun eng yaxshi fursat. Ertayo indinmas, aynan bugun. Omad va omadsizlik o'rtasida ertaga deb nomlanuvchi tubsiz jarlik mavjud degan iborani doimo yodda saqlang. Har kun orzuingiz tomon qadam bosing. Agarda bu videodan so'ng ham siz o'zingizni birinchi qadamingizni boshlamasangiz, siz hayotingizni qolgan qismida ham omadsiz bo'lib qolaverasiz. Agarda sizda ko'rish, eshitish qobiliyatlari, ikkita qo'l va oyoqlar bor ekan, demak sizda maqsadingizga erishish uchun hamma narsa bor va boshqa hech qanday muammo sizga xalaqit bera olmaydi. Agarda siz o'zingizni bahonalaringizni tan olar ekansiz, buning o'zi ham siz uchun dastlabki qadamdir. Barcha bahonalar bu sizni o'rab olgan illyuziya, ya'ni yolg'on. Hayotda hech nimaga erishmagan insonlar xuddi shuni ta'kidlashadi va sizni ham o'zlari tomon tortishadi. Bular esa sizni tanishlaringiz, o'qituvchilaringiz, do'stlaringiz, hamkasblaringiz bo'lishi mumkin. Lekin eng achinarlisi siz vafot etganda yolg'iz bo'lasiz. Yutuqlarga ham yolg'iz erishasiz. Shunday ekan, boshqalar sizni ko'rishni xohlaganda emas, balki o'zingiz xohlaganda yashang. Bu yolg'onni to'xtating. Uni esa faqat haqiqat bilan to'xtatish mumkin. Haqiqat esa bu sizda vaqt, kuch, bilim, ko'nikma va orzuingizni amalga oshirish uchun hamma narsa bor. Hamma yaxshi narsalar sinovlar bilan boshlanadi. Bu oson bo'lmaydi. Muvaffaqiyat shunchaki kelmaydi. Ba'zi vaqtlarda sizga juda qiyin bo'ladi. Lekin siz yutuqlaringizni ko'rib, bu ishlaringizni yoqtirasiz. Bundan zavq olasiz. Har kuni yanada yaxshiroq bo'lsangiz, siz muvaffaqiyatga erishasiz. Men bilaman, bu sizning qo'lingizdan keladi. Bugun sizning kuningiz, sizning yilingiz, sizning vaqtingiz, sizning uyingiz va hayotingiz. Bu yerda faqat sizning qoidalaringiz va faqat siz qanday yashashni hal qilasiz. Faqat siz. Bugun sizda nimaiki bor bo'lsa, bular kechagi harakatlaringiz mahsuli. Shunchaki birinchi qadamni tashlang. Agarda hozir bo'lmasa, unda qachon? Ertaga, ertaga, bu uzoq. Faqat bugun bor. Shunday ekan, hayotingizni hoziroq shu yerda o'zgartiring.